kimyoviy reaksiya tezligi 33 test azot va vodorod o'zaro reaksiyaga kirishib ammiak hosil bo'lish tenglamasi berilgan 2 molekula ammiak moddalarning dastlabki konsentratsiyalari mos ravishda 0.4 va 0.5 mol taqsim litr ya'ni malyarga teng agar azotning 25% qismi sarflangandan keyin tezlik 0.096 mol taqsim litr sekund bo'lsa reaksiyaning avvalidagi tezlikni hisoblang azotni dastlabki konsentratsiyasi az 0.4, to'rt bu yuz foiz hammasi yigirma besh foiz qismi sarflanar ekan reaksiyaga kirishib ketar ekan bu yerda nol bir chiqadi yigirma besh foiz qismi bir molga uch mol vodorod reaksiyaga kirishsa nol birga nol uch mol vodorod reaksiyaga kirishadi dastlab azotdan nol bor edi nol birni ayirib tashlasam nol qoladi dastlab vodoroddan nol besh bor edi nol uchni ayirib tashlasam reaksiyaga kirishgan qismini nol ikki qoladi va mana shu konsentratsiyalar bilan kulber vage ya'ni massala ta'siri qonuni formulasiga qo'yamiz v barobar tezlik konstantasi ko'paytirilgan azotni konsentratsiyasini birinchi darajasi vodorodni konsentratsiyasini uchinchi darajasi bu yerda demak teng bo'ladi konstanta noma'lum nol butun uchni birinchisi 0.2 ni uchinchisi va bu tezlik nimaga tengligi berilgan yani bizga 0.096 ga teng endi bu yerdan 0.0 0.2 ning 3 darajasi 0.008 bo'ladi va buni nol uchga ko'paytiraman yana bu yerdan kelib chiqadi nol kelib chiqadi endi nol k teng bo'lishi kerak teng bo'lishi kerak 0.096 ga. 0.024 ni bu tomonga bo'lish qilib o'tkazaman k kelib chiqadi k barobar nol bo'lingan nol demak 96 oltini 24 ga bo'lsam 4, bu yerda bitta 0 ga ge, ko'p bo'lganligi uchun 40 chiqadi 40, ya'ni k teng qirq endi dastlabki tezlik topamiz v 1 barobar kn joyiga 40 qo'yaman dastlabki konsentratsiya 0.4, azotniki va vodorodniki nol beshi uchinchi darajasi nol 3 uchinchisi nol bir yuz 0.4 demak 0.4 va 40 qirqni nol to'rtga ko'paytirsam 16 olti ni oltini ko'paytirsam 2 2 mol taqsim litr sekund demak dastlabki tezlik 2 bo'lishi kerak b variant